Hamiga assalomu alaykum bo'lar chaqchi do'stlar, tuzimsizlar. Sizlar bilan Grace Fab kanali. Bugungi videomizga xush kelibsizlar. Previewdan ko'rgan bo'lsangizlar kerak, bugungi videomizda TDMda to'pon taktikalar bo'ladi. Videoni ko'rishdan oldin bitta like bosib qo'yinglar. Birinchi taktikamiz xuddi shu joyda bo'ladi. Otish o'tganda bemalol foydalansangizlar bo'ladi. Shunaqa ochgandek urun bergandan so'ng yashin ustiga chiqib bemalol urib qo'ysalar ham bo'ladi. Keyingi bu vaziyatda bo'lsa, bu yashin ustiga chiqqandan so'ng bemalol urib qo'ysalar bo'ladi. Bo'ldi, Telegram kanalimga o'tib olsanglar, har kuni akkauntlarni berib, narsalar qo'yamiz. Keyin TDM turnirini boshlab qo'yganmiz. Prizlari bor albatta, bemalol o'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, shu narsalarni yutib olishingiz mumkin. Keyin 100 yillik lobbilar qilish niyatimiz ham bor. Telegram kanalimizni linkini opisaniga kommentariyaga yozib qo'yaman. Bemalol o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. 500 ta bo'lganda 8100 shuna o'ynab yuboramiz. Hammalarga rahmat. Ikkinchi taktikamiz bo'lsa, xuddi shu yashik bo'ladi. Bu yashikda qarab turinglar. Ko'rdinglarmi, hech nima bo'lmadi. Hech nimani sezmadi ham bu. Shunda otib chiqishingiz kerak. Otib chiqib, tepasiga sakrab yana yotib olyapti. Buni oddiy sakrab chiqsanglar bo'lmaydi, o'shaning uchun albatta birinchi sakrash bilan keyin jostikni barabar bossanglar shuna chiqib ketib qoladi. Qaraydi. Mana sakrash ili jostik chiqib qoladi shunda. Sakrash jostik. Ko'rdinglarmi? Headshot yo'q. Mana xuddi shu vaziyatda ham bemalol urib qo'ydi. Ketdi mana. Ko'rdinglarmi? Hech nima qilishga ulgurmadi. Endi 3-chi taktikamiz bo'lsa, xuddi shu konteyner oldida bo'ladi. Qarab turinglar. Qullam qanaqa urilganini hech kim bilgani yo'q. Kelasizlar, shu xuddi shu sakrashni bosib, bemalol urib qo'yasizlar. Ko'rdi, otishdi. Shuna sakrab chiqib, mashidan shuna urib qo'ysalar ham bo'ladi bemalol. Endi 4-chi taktikamiz bo'lsa, ya'ni o'sha konteyner ochgandan so'ng bemalol shu joy tepasiga chiqib urib qo'ysalar bo'ladi. Keyin men bu mana shunaqa dumaloq ruli bordi oldiga kelib, o'sha yerdan ham bemalol chiqib ketsalar bo'ladi. Qaraydi. Ketdi. Ko'rdinglarmi? Uncha sezilgani yo'q. 5 va 6-ning taktikamiz xuddi shu konteyner ili mana shunaqa joyda mana konteynerdagi shunaqa bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Mana shu joyga chiqib bemalol urib qo'ysalar bo'ladi. Mana belgilab ham ko'rsatib qo'yaman. Xuddi shu joy. Shuna kelasizlar. Bitta sakrab bemalol urib qo'ysalar bo'ladi. Qiynalmasdan. Mana o'zi shunaqa joy bor. Doim shuna sakrashlarda. Mamedda ham xuddi shunaqa ortishda joy bor. Qaraylar. Endi o'tish o'tganda ko'rdim. Umuman sezimni qoldi. Qaraylar, sizlarga yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Sizlarga oddiy ko'rinayotgan mana shu o'zlar o'ynaganlarda vabshe sekin bo'ladi, lekin dushmanga vabshe tez bo'ladi. Mana 7-chi taktikamiz shu yashikda bo'ladi. Qaraylar, otishdi. Shuni sakrash bilan otishni baribir bosadi. Shuni sakrab chiqib ketib uradi. Ketdi. Ko'rdinglarmi? Qaraylar, mana pek qilib otishdi. O'zi jon yo'q. Tepadan kelib qoqib ketdi. Bo'ldi, sizlarga o'zim dizaynerimni taklif qilaman bo'ldi. Bu dizayner vabshe chotki ishlaydi. Previewlarni ko'rsanglar ham vabshe chotki qilib yasab beradi. Agar kimda shunaqa preview kerak bo'lsa, bitta so'rasanglar, chotki qilib yasab beradi. Narxlari ham vabshe arzon. Sifatli bo'ladi. Albatta kutib qolamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Endi 8-chi taktikamiz xuddi shu joy. Bu joyga uncha ko'p odam bilmaydi. Bilsa ham uncha chiqa olmaydi. O'shaning usulini ko'rsataman.
Xuddi shu joyda konteynerga chiqib olasizlar-da, bemalol ochishingiz mumkin. Qiynalmasdan. Ketdi mana. Shu. Endi 9-chi taktikamiz bo'lsa, aynan xuddi shu nima yashirik ochdinglar to'g'rimi? Mana shu joyda endi kutib olishingiz mumkin. Mana. Doydi qaranglar. Joystick ili sakrash. Ochdi, o'zining pusi. Endi 10-chi taktikamizga keladigan bo'lsak, xuddi ikkalasi sakrab kelib bemalol ursa bo'ladi. Uncha boshida lekin harakat qilishingiz kerak o'rganish uchun. Ko'rdim. Boshda haqiqatan uncha o'xshamaydi, lekin ancha mashq qilsanglar, albatta bularni hammasi o'tib ketadi. Bo'ldi, albatta videomiz yakunlandi. Shu bilan kanalimiz obunachilari 14 mingga qarab ketyapti bo'ldi. Shu yanvar oyi ichida biz 20 fevral oyi ichida 20 ming bo'lishni maqsad qildik. O'shaning uchun albatta obuna bo'lib like bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardim. Kommentariyaga qanaqa video chiqaydilar yana xuddi o'shanani yozib kelsanglar, albatta chiqaramiz. Bu videoyimizni bir haftada 1000 ta like qilsa, ikkinchi qismini ham chiqarishga harakat qilaman. Hammalarga rahmat.